Assalamu alaikum, aziz dostlarım. Uzunga sam saqlagandik. Kelingizlar. Yo'llar, yo'llar va yana yo'llar. Odam umri mobaynida qancha shu yo'llardan o'tadi. Ba'zida yo'lda o'ylanib ham qolasiz. Hayotingiz, bosgan izlaringiz haqida. Shu yo'llar bizga xizmat qiladi. To'g'riga ketaverasiz. Keyin magazingami, yo bolalar maydonchasigami chiqasiz. Magazindan narsa xarid qilasiz, maydonchada bolangizni o'ynatasiz. Bolangiz yig'rab o'ynaydi, quvonadi, chopadi. Shu yo'llar sizni manzil tomon yetaklaydi. Hayot qiziqda yashaysan. Qancha odamlarni ko'rasan shu yo'llarda. Kimdir shoshilib, kimdir bemalol yuradi. Baribir shu yo'llardan yuradi. Yo'llarimiz tugamasin hech qachon. Bosgan izlarimiz nurlarga to'lsin. Aziz insonlar.